qilib janob rasululloh sollallohuga qo'ygan senga o'xshaganlarni rasulning ham boshqasi ham janob rasul yaxshilik qilyapti san nima qilyapsan qo'to qilyapti bu qo'ymasmi san yaxshilik qil Yolg'on dunyo yolg'on ekan azoblara dolg'on ekan na xatolar o'tdi mendan sevgan gulim shahruxni sevgan endi sen ayt yaxshi niyat qilamiz sog'ayib ketsin onajon to'yinda shundoq kelib beraman xudo xolasa yaxshi niyat qiling rahmat o'zingizni kelaymi ko'rib turgan musulmonlar hamma duo qilib yotibdi kommentariyada ham hamma shu tosh temirjonga xudodan shu sog'liq so'rayapti ba'zi xalq duosi ijobat deydi xudo xohlasa aytib tuzalib ketasiz xudo xohlasa agar tuzalib oyoqqa turib ketsangiz hali shu sunnat bola ismlari nima edi shavkat shavkat mirzayev ana shavkat mirzayev shu allohni nazari tushsin doim shavkat akamiz mana prezidentimizga o'xshagan bir Assalomu alaykum hurmatli shovshuv uz kanali obunachilari. Bugungi videomiz ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan siz yuqorida eshitgan video haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin sizlardan bir narsani iltimos qilib so'ragan bo'lardik. Janob Rasul haqiga yomon kommentariyalar, fikrlar yozmasligingizni iltimos qilib so'raymiz. Chunki Janob Rasul o'zbek estrada yulduzlari ichida eng kamtar, eng oliy janob va xalq ichida yuradigan san'atkor. Janob Rasulni 7 yoshdan 70 yoshgacha insonlar taniydi. Hozirgi vaqtgacha Janob Rasul ko'pgina xayriya konsertlari, oddiygina xabarlaringiz bor, oxirgi vaqtda ijtimoiy tarmoqda tarqalgan qashqadaryolik Toshtemir aka bilan bog'liq videoni ham yaxshigina eslasangiz kerak. Hech bir san'atkor Toshkentdagi joydan, Xorazmdagi joydan shuncha masofa yo'l bosib, bir chekka bir hududga kasalman insonni ko'rib, uni ko'nglini olish uchun kelmaydi albatta. Chunki biz ijodimiz davomida bir qancha san'atkorlar bilan ish faoliyatini olib bordik. Hattogina birgina telefon orqali telefonlashib gaplashishni iloji ham bo'lmadi. Kelish, konsert berish, uyda xizmat qilish, to'yida xizmat qilish u yoqda tursin. Endi Jasur Hamroyev haqida ko'pchilik xabardor bo'lmasligi mumkin. Sizlarga qisqacha Jasur Hamroyev haqida tanishtiramiz. Jasur Hamroyev ham juda oliy janob, yaxshi inson. Lekin videodagi ushbu gaplarni aytishiga sabab nima bo'lgani bizga qorong'u. Jasur Hamroyev yulduzlar faoliyatini yoritib tanilgan jurnalistdir. U hozirgi vaqtgacha bir qancha Gollivud va Bollywood yulduzlari bilan intervyular tashkil qilgan. Dunyoning bir qancha davlatlariga tashrif buyurib, sayohatlar uyushtirgan. Yuqorida aytganimizdek, Jasur Hamroyev janob Rasulga nisbatan ushbu gaplarni aytishiga qanday asos yoki nima sabab bo'lgani bizga qorong'u. Hurmatli tomoshabinlar, shuning uchun har ikkala vaziyatni ham bilmasdan turib, yomon kommentariyalar, yomon izohlar yozmasliklaringizni so'raymiz. Shunchaki janob Rasulni qilgan xizmatlarini kimda-kim bilsa, videoni tarqatib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursa, shuni o'zi yetarli. Kimdir fikr bildirishi mumkin, nima uchun aynan janob Rasulni maqtading, nima uchun janob Rasulga yaxshi fikrlar bildirilsin deb aytildi deb. Shaxsan aniq va tiniq aytaman, janob Rasul bilan bir marta ham muloqotda bo'lmaganman, lekin uning ijodini ancha kuzatib boraman. Shunchalik mashhurlikka erishgan bo'lsa-da, har doim xalq orasida, har bir murojaatga, har bir savolga qo'lidan kelgancha javob beradi. Juda kamtar inson. Butun xalqni larzaga solgan eng oxirgi voqeasi, oddiygina Toshtemir aka bilan bog'liq voqea butun xalqni olqishiga sazovor bo'lgan inson desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaxshilik qilyapti san nima qilyapsan qo'to qilyapti bu qo'ymasmi san yaxshilik qilyapsan maqshilik qilyapsan qayerdan bilasan keyin nima qilayotganini qanaqa yaxshilik qilyapti talba yo'q sani soqqang shilib yuribsanga o'xshagan dabbalar pul to'lab ashu yetimga o'xshab konsertiga borasanlar yetimga o'xshab burningni oqizib janob rasul sollallohuga qo'ygan sanga o'xshaganlarni rasulning ham boshqasi ham endimi xotirma mani ashurachidan nima kutib bo'ladimi oqibat kutib bo'ladimi qo'ysang